Matiz muxlislari, bu videoni ko'rmasangiz bo'lmaydi. Samarqand moshina bozoridan birin ketin, do'stlar, mana shunaqa чётко Matizlarni olishga harakat qilamiz. Matiz Best uchtalik, oddiylari, har xillari bo'ladi. Albatta, videoni oxirigacha ko'ringlar. Endi boshlayapmiz. Xudo xohlasa, 1-fevral sanasidan ko'ramiz. Narxlar tushganmi, ko'tarilganmi? Albatta harakat qilamiz arzonlardan, egalaridan olishga, do'stlar. Ko'ryapsizlarmi, mana egalaridan, xudo xohlasa, har xil moshinfurushlarni olganmiz, chunki ular narxni to'g'ri qo'yishadi, do'stlar. Endi yangi egalaridan kelsa, mana bu dehqonlardan, ular narxni qo'yishni bilmaydi. Moshinfurushlarni bir ikkita olamiz, xudo xohlasa, narxni aniqlaymiz. Keyin aralash holatda ko'rasizlar, do'stlar. Yoqsa bosib yuborasizlar. Xudo xohlasa, yaxshilari bizda chiqadi. Layk bosinglar, поддержка da bo'linglar, biza boshlaymiz hozir. Agar shu bozordan ham yaxshi mashinalar topolmayotgan bo'lsangiz, do'stlar, Telegram kanalimizni pastda yozib qoldirganmiz, kommentariyada закреп qilganmiz. Albatta kirib obuna bo'lib qo'yinglar. Avto Savdo Telegram kanali. Birinchi bo'lib sizlarga mana shunaqa Bestdan ko'rsataman. Salonchasi lekin чётко. Birinchi ko'rsatdim sizlarga. Faralar LED, туманка lari bor. 2007-yil, металлика. Краска sini ko'rib olasizlar. Bilmayman, bir 30-40% manimcha bor bo'lsa kerak. Xo'p, shapaloq diskalar, ёлка balonlar, balonlari o'rta holatda ekan. Lekin salonchasi juda menga yoqdi. Ko'ryapsizlarmi? Mana bunaqa Pioneer kolonkalari, mana shunaqa bar qo'yilgan oddiysidan, lekin monitor qo'yilgan. Monitor ham juda вид ini ochyapti mashinchani. Xo'p, 364 mingdan ziyod пробег. Videoregistrator bor, чехол bor, do'stlar. Ko'ryapsizlarmi? Holati yaxshi. Gaz qo'yilgan, hozir gazni ko'ramiz, qanaqa ekan. Eshiklar шумка, ha? Qani egasi chiqib ketdi, hozir mashina joyda turibdi. Bu nima ochilmayapti bu? Xo'p, propan gaz ekan, do'stlar, gidravlika. Boshuncha to'rttalik. Ko'ryapsizlarmi? Hozir narxini kelishamiz. Largo balon. Akalar. Ko'ryapsizlarmi? Xo'p. 2800 dollar deyaptilar. Aka, necha pulga beramiz buni? 2800 deyapmiz, hali bor aka. Oxiri qancha точка si jazman chiqsa qancha Narx beramiz? bo'lsa oxiri 600 aka. 2600 mi? Ha. Yana tushib bera olamizmi? Kelishsa aka, narx bo'lsa. Точка bo'ladimi shu? Ha, kelsinlar, gaplashamiz. Variantga ham bo'ladi, ha, xudo xohlasa. Выкуп chiqadi. Выкуп? 1,5 bersa agar chiqadi. 1,5 bersa выкуп chiqadi ekan. Удар aka, almashgan detallar bor. Unaqa Yo'q, ha? joylar yo'q. Bir ikkita vakuum joylari bor. Vakuum ikkita joyga vakuum qilish kerak. Ikkita joyda vakuum bor ekan. Mejigar Uni pulti ham bor. Agar kelishsa qilib beramiz. Gap yo'q. Xo'p. Plus bunisichi aka? Bunisi 14. 2014-yil. Bosin disk. Balonlari ham yangi ekan, ha? Yangi balon, Краска si qanday? Yevro motor, metan gaz, краска bor, ko'rib oladilar. Yevro motor. Шумка bo'lgan keyin. Шумка qayerlari bo'lgan? Polni шумка va to'rtta eshik tomlari. To'rtta eshik tomlarigacha шумка ekan, azizlar. Xo'p. Matiz Best 261 mingdan ziyod пробег ko'rsatyapti. Qoraytirilgan ekan tomlari materiallardan. Пробег o'zidan, ha? Ha, aka. Пробег o'zidan ekan. Xarajati yo'q, ha? Yo'q, minish kerak faqat. Faqat minish kerak. Orqalarini qaranglar. Kolonka, palonkachalar qo'yibdilar. Motor Yevro. Motor Yevro. Gap yo'q. Xo'p, metan gaz, motor Yevro, do'stlar, to'rttalik. Xarajati yo'q, olib minish kerak. Bunga qancha so'rabsiz aka? Bunga 3200 yana bir o'nni o'tib beramiz. 3200 pasti bor. Yili Ha? 14. 2014, 3200. Yana ha kelishamiz. 3dan pastini so'rashsa Yo'q, aka, nima yo'q. qilamiz? Telefon qilsinlar, lekin 3dan past emas, u kelishamiz. 3dan pasti emas, lekin kelishamiz. Kelishamiz. Yili ham 14 ta, motor Yevro aka. Motor Yevro. Metan gaz bor. To'rtta diska balon yangi пачка, to'rtta eshik шумка, tom, чехол poliklari bor aka, salonlari аккуратный. Xulosa olib minadi-da, Olib boshqa minadi, nima qiladi, tamom. hech narsa qilmaydi. Antifriz qilingan. Erta Qishga tayyor. qo'rqib, ha, muzlab qoladi demaydi. Gap yo'q. Konditsioner lekin yo'q, ha, Yo'q, mashinamizda. Faqat konditsioner yo'q ekan, do'stlar. Ko'ryapsizlarmi? Xo'p. Yana bor mashinacha. Bor, Yengil, mana. Puli yengil bor. Mana. Nechi pullik bu? Bu вообще aksiya qilib tashlaymiz buni. Qancha, aka, bu? Tikko puli bo'lsin. Nechi pul? 2000, aka, oxiri. 2000 Ha, точка si. To'rtta yangi balon. To'rtta pachka balon, karmetal Propan diska. Gazi ham bor. Propan gazi ham bor. Gap yo'q. Xo'p, краска si qanday bo'libdi buni? Краска bor, aka. Удар. Краска bor. Удар yo'q yoki gap yo'q. 2000 ga nima do'stlar? Tikolarni ham shunaqa deyaptilar hozir почти. Gap yo'q. 619 mingdan ziyod пробег. Полный тормоз qoraytirilgan. Gap yo'q. Do'stlar, обшивка chalari juda bir chiroyli qilingan. Boshuncha tayyor. Ходовой ходовой larda ish yo'qmi hozir? Yo'q, aka, motor, ходовой, коробка yo'q. Motor, ходовой, коробка ishi yo'q. Gap yo'q. Gap yo'q. Xo'p, juda yaxshi. Motor, ходовой, коробка ishi yo'q. Olib minish kerak. Bu rangi o'zi shunaqami yoki bo'yalganmi? Lekin yana sepilgan shunaqa. Yana shunaqa sepilgan, ha? Ha. Tushunarli. Gap yo'q lekin. 2000 kami bormi, yo'q? O'tib beramiz. Ay, telefon qilsinlar, gaplashamiz. Gap yo'q, do'stlar, mana bu yog'i tika puli bo'lib ketdi. Xo'p, do'stlar, Bitta balonni o'zi qariyb 350-400 turadi. Gap Yangi yo'q. balonlar. Gap yo'q. Ko'rasizlarmi? Yaxshi, bunda фирменный si qo'yilgan, karmetal diskachasi ham normal. Propan gaz bor, tabletka. Juda yaxshi. Magnitofon, Magnitofon. Hammasi bor. Pultlari bor, video registrator bor, чехол полик. Video registrator ham, qaranglar. Bor, aynan. Ko'rasizlarmi? Samtek firmasidan qo'yilgan. E'tibor bermabman mana shunga. Do'stlar, ko'rasizlar, video registratsiyasi ham yaxshi, удобный. Aka, telefon nomeringizni aytib yuboring. 99 99lik 337 337 41 41 24. 24 raqamlarga telefon qilasizlar. Xo'p, qara, 1 2 3 3 ta moshin kelib, любой ni tanlab olsangiz bo'ladi. Akamiz xulosa tirikchilikda, bu yoqda gaplashib olsangiz bo'ladi. Xo'p, biza davom ettiramiz, azizlar. Shu paytgacha layk bosmadingizlar, qaranglar. Bitta layk bosing, qiyin emas. Mehnatga bitta bunaqa motivatsiya beringlar. Biza yorib tashlaylik shu bozorni. Bu kimdan ekan? Ko'rsang maylimi, akajon? Necha pul so'rabsizlar bunga? 2200 deyapmiz, aka. 2200. Yil nechi ekan? 2008. 2008. Xo'p, 2200 metani bor ekan, gidravlika mashinamiz. Xudo xohlasa. 2200 to'g'ri. Oqini shunaqa rangga bo'yalganda, ya? Bo'yalgan, ha, oq bo'lgan. Gap yo'q. Karmetal diska. Balon yangi, ha? 2008. 2008. Bitta ko'rsam mayli. 2008 balon yangi ekan. Mana oldi lyuks. Xo'p, 268 mingdan ziyod пробег ko'rsatyapti. Mafon bor. Ko'rapsizlarmi? Salonchasi yaxshi. Lelonchasi bilan turibdi. Gapirib gapirib. Yo'q, конечно, gapiramiz. Televizordan sizni ko'rib bunday. Gap yo'q. Подписчик akalarimiz, ko'rapsizlarmi? Hop, bir ikkita detalchalari yo'q ekan, metan gaz taqilgan. Ko'rasizlar, mana bu ruchkalari, azizlar. Ko'rasizlar, unda yo'q. Lekin bunda ozgina yo'q ekan. Ko'rapsizlarmi? Yaxshi, lekin yomon emas. Do'stlar, bozor arzon ekan. Mana bu Best emasmi? Labay. Bu turtilgan joylari bormi, amaki? Turtilgan joylari bor. Polni краска bo'lgan. Удар yo'qmi qattiq? Oldi, Mayda orqa chuda butun. bo'lganda. Mayda chuda bo'lgan, ko'rapsizlar. Tushunarli. Kuzovi butun, ha, xudo xohlasa. Nechi pulga beramiz? Kelishtirib ayting, aka. Lekin краска si ajralib turibdi-da sal. O'shanga hayron qoladi. Kelishtiramiz. 2200, ha? Oxiri qancha? Ikkida. Kelishtiring, amaki, ikkila ikkiga ko'p. Sal arzonroq ayting, bunday olishsin odamlar. 1500 600 lar so'rashsa, zo'r narx, lekin sotilyapti shunaqa mashinalar. Ha? Qancha, amaki? Kanalga bitta chiroyli narx ayting, sotilsin. Сразу sotiladi. 1800 oxiri. 1800. Точка mi? Ha. Narx bo'lsa ozmi o'zi ana? Yo'q. Ha? Narx Yo'qmi? 1800. 1800, ha? 1800 dollar so'rashyapti, do'stlar. Variantlar bormi? Yo'q, variant. Faqat narx. Tamam, mashina. Telefon nomeringizni aytib yuboring. 97lik 97lik 611 611. 72 72 63. 63 raqamiga bog'lanib olsangiz bo'ladi. Qayerda mashinasi ekan, amaki? Super. Samarqand super Nayman mashinasi ekan. Yog'ni gaplashib olsangiz bo'ladi, do'stlar. Do'stlar, atigi 24 million so'm so'rashyapti o'sha mashinaga. 2004-yil, полностью lekin освежить bo'lgan Matizlar. Освежить bo'lgan 24 million so'm. Mana bu tikolarni bor-ku, mana bu yerda tikolarni shu narxda aytishyapti lekin. Полный краска bo'lganda ham mana shu narxda hozir Matiz beryaptilar. Propan gaz, oldinlari lekin ko'ryapsizlar, mana shunaqa holatda ekan. Xo'p, motor ходовой korobkalari qanday, aka? O'zlari remont qilgan ekanlar, mana ko'ryapsizlar, ozgina variantga ham chiqadi deyaptilar. Qancha bilan chiqyapti mashina? Ko'ryapsizlar, lekin mana bu zo'r. Ancha zo'r sostavimiz. Do'stlar, Kenwood kolonka, magnitofon, Pioneer ekan. Пробег вообще boshqacha. Kolonka, palonka hammasi qo'yilgan ekan. Do'stlar, ko'rasizlarmi, shunaqa Kenwood kolonka. Полный освежить bo'lgan. Xo'p, hozir buni narxini nima qilamiz? 24 million, ha? Aka, kelishdi hozir bo'lsa. Bo'lishi. Ha? Bu klientlar ko'ribsa 26 mi 24 bo'lishi. Kamroq o'tib beraman siz o'zi. Bundan ziyod o'tolmayman. Ozmoz, ha? Ha. Endi akamiz tanish o'zlaridan, xudo xohlasa kelib ko'ringlar. Chiroyli narxlarda yana olsangiz bo'ladi. Tabletka, hamma narsasi ballonlar zakon 2 oy bo'lib qo'ygan. Tushunarli. Telefon nomeringiz, aka? 88lik 88lik 579 579, aha. 55 51. 55 51 raqamiga срочно bog'lanamiz. Arzon narxda Matiz izlayotgan do'stlaringizga срочно yuborib qo'yinglar bu videoni. Aka, charchamang. Xo'p, ko'ramiz. Дальше mashinalarni kimdan ekan, akalar? Sizdanmi? Ko'rsam maylimi? YouTube'ga syomka qilyapmizda. Yil necha ekan, aka? Necha pul so'rabsiz mashinaga? 2600 so'rayapmiz, aka. 2006 ga 2600 so'rabsiz, ha? Zo'r narx lekin, aka. Metan gaz, ha, xudo xohlasa. Motor ходовой korobkalari? Hammasi zakon. Hammasi zakon. Korobka 5 talik, ha? Yo 5 talikmi? 4 talikmi? 5 talik. 5 talik. Tushunarli. Matiz Best. Kraska nima deyapti, aka? 10%. Turtilgan joyi yo'qmi? Xo'p. 316 mingdan ziyod. Mafon bor, chexol bor. Yurgani o'zidami, aka? Yurgani o'zida. Halol, ha, xudo xohlasa chatga chiqadi. Salon lekin yaxshi holatda ekan. Ko'rasizlarmi? Lyuks ha bu, to'g'rimi? Hozir. Orqasini ham ochsinmi? Bitta ochsangiz ham, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Bitta ochsangiz ham mayli, bitta ko'rib olamiz. Chirigan joylari yo'qmi, aka? Chirigan joyi yo'q. Soz hamma joyi normal. Mashina. O'zingizdan ha mashina? Mashinam o'zimniki. O'zlari. Mana bu joyda ozgina kraska bor. 5% 10% degan shu yerda salgina bor. Shu yerda. Qolgan joyda yo'q, ha, Qolgan oldin. joyda yo'q. Kraska. Gap yo'q. Metan bor, mana ko'rasizlarmi? Zapaskalari pastda. Yaxshi. Yaxshi mashina. Mashina o'zimizniki. O'zimiz ishga borib haydab kelib yurgan Yaxshi. mashinamiz. Xo'p, bu yoqda bor bo'lsa urilmadimi, aka? Normalmi hammasi? Yo'q. Suyaklari butun. Suyaklari butun deyaptilar. Yaxshi, do'stlar, mana ko'ryapsizmi? Necha pul qilamiz? Necha pul so'rabsiz, aka? 2600 dedi. 2600. Bo'lishi qancha buni? Chiqaraylik endi. Kelishtiramiz. Oxiri. 2dan pasti, ha? Yo'q, 2dan past. 2 qilamizmi? Yo'q, 2. 2 zo'r lekin. Yo'q, Bestni, bestdan to'g'rimi? 2. 5 bu, 5. Qancha oxiri? Asta aytsangiz ham mayli, bozordan keyin chiqadi. 2400 mi? Ha. 200 qilaylik shuni, aka. Normallik-ku, bering. Normalni. 3 bo'ladi-da, 300. Ha? Bo'pti, siz sar borsin 300 qilamiz. 2300 mi? Ha, bo'ldi. Do'stlar, Oxiri 2300 shunday bo'lyapti. deyaptilar, do'stlar. Telefon qilinglar, mana astagina chiroyli narxda aytib qo'ydilar. Baraka topadi, ha, aka. Yaxshi mashina. Hamma. O'zi qayerdansiz? Oqdaryo Loyishdan. Oqdaryo Loyish mashinasi ekan. Telefon nomeringiz, aka? 33lik 33lik 357 357 57 57 73. 73 raqamiga срочно bog'laninglar. Egalaridan birinchi qo'llardan xulosa baraka topadigan narsa. Do'stlar, kelib ko'ringlar, sizlarga ham yoqadi. Aka, charchamang. Shunday salomat bo'ling. Salom alaykum. Do'stlar, mana ko'rasizlar, tortishib olyapman. Unaqa aytganlarini qilmayapman do'stlar. Bitta layk bosinglar, qiyin emas-ku. Поддержка da bo'linglar, bizga yoqadi bu narsa. Hech qanday daromad puli yo'q, lekin yoqadi, bilmayman qanaqadir. Xo'p, ko'ramiz mana buni. Variant va naqdga ekan. Mana shuni bitta ko'raylik. Aka, sizdanmi? Assalomu alaykum. Съёмка qilayotgan edik. Maylimi bitta ko'rsak? Mayli. Yil necha ekan mashinani? 2009 yili. 2009, metalik ekan. Xo'p, yurgani 75 mingdan ziyod ko'rsatyapti. Holi yurgani o'zidanmi, aka? O'zidan. Yo, almashganmi? Yo'q, o'zining. Xo'p, Pioneer mafon, чехол полик ka taqalgan, tayyor mashina ekan. Gap yo'q. O'ziniki deb. Mana shu eshikka краска bor. Faqat eshikdami? Shu eshik, ha? Ha. Краска shu eshikda ekan. Qolgan joyda yo'q, to'g'rimi? Qolgan joyda yo'q. Xo'p, bir ikkita qirilgan joylari mana bu bamper bo'lishi mumkin. Propanda ekan. Keyin bu o Botexmi? Originalmi bu? Original. Gap yo'q lekin. Bu narxi qimmat lekin, ha, aka bu. Nechi pulga oldingiz mana shuni? Qachon oldingiz? Buni shogirdimiz qo'ygan. Ha, Eshik oladi, narx to'rtgacha yo beradi. Gap yo'q lekin bu где-то bir 1 million 500 atrofida bo'lsa kerakda. Плюс минус. 150 dollar yotuvdi. Ha. Даже ziyodroq bo'lishi ham mumkin. Ko'rasizlar, qimmatidan pul. Gap yo'q. Qirilgan joyi mana ko'rasizlar, mana shu yerda bor ekan. Ha, tushunarli. Xo'p. Ozgina mana bu yerda dog'chasi bor ekan. Xo'p, propan gaz, gidravlika, do'stlar. Yaxshi. Aka, xarajat qilmaymizmi mashinaga? Shu xarajat qilingan. Xarajat qilingan. Hamma xarajatlar qilingan. Chirik joylari, aka, kesib, Chirik kesib. joylari yo'q. Tagiga tushib o'zimiz ko'rdik nima bilan. Shogirdlar ko'rdi. Mana shuncha pachaq joyi ham yo'q. Tagiga. Qassoblik qilmadingizmi? Butun turibdi. Normal hammasi. Ha, закон. Gap yo'q. Propan tabletka. Necha pul so'rabsiz aka? 2800. 2800 dollar. Kelishtiring aka, bestni o'zi ancha arzon aytib qo'yaptilar-da. 2600 dollarga chiqadi. Yana tushuning aka, best Sizdan arzon. kelayotgan bo'lsa gap yo'q. 2,5 ming qilib beraman. Ikki qilaylik aka, ikki zo'r lekin. To'g'risi aka, Boyagi ko'rgan kolonka bilan mana shu olinadi lekin. Olinadimi? O'zinikini qo'yib beraman. Ichiga qo'yib bering aka. O'zinikini qo'yib beraman. Aha. Chunki birovniki u omonatda. Birovga va'dali. Birovnikida, aynan. Ha, birovniki. Tushunarli. Chunki Ha, mana birovniki. shuni birovga sovladi, otasi qo'ymadi haydashga. Shuni hisobiga bor. Gap yo'q. Do'stlar, boyagi Botex kolonka yana bir aytib qo'yaman, olinadi deyaptilar, birovniki. Xo'p, ikki qilaylik aka, ikki normal lekin aka. Yo'q, shuni o'zimga baland turibdi-da bu. O'zimga baland turibdi. Yo, yog'i endi aka, ko'ryapsizki, hozir оформить qimmat bo'lgan Yo, aka. to'g'ri, shu uchun aytyapman-da. Shu 2,5 sizdan kelsa beraman, undan pastiga bera olmayman. Xohlasa gen olsin, xohlasa onlayn доверенность qilsin, xohlasa оформить qilsin. Dokumentiga javob. 200 qilaylik aka, 200. Bunaqa narxga bera olmayman. Ha, 300 ga berasizmi mana? Telefon qilishsin aka. Yo'q, mayli. Naqd. Sunnatiga bir nima o'tib beraman. 250, o'sha boya 2,5 dan sunnatiga o'tib beraman. 2,5 dan sunnatiga o'tib beraman deyishdi. Yo'qsa telefon qilinglar, variantlar Variantlarga bor. 3600 ga, 3,5 mingga variantga chiqadi. 3,5 Olidan mingga. 500 to'lab olsa, 1 yillikka variantga chiqarib beraman. 3,5 bo'ladimi narxi? Ha. Gap yo'q. 1 yilga variant bo'lar ekan, 3,5 ga. 1,5 oy mayli, bunaqa плюс минус ini qo'shib bunaqa gaplashamiz. Gap yo'q. Hammasi yo'q. Xo'p, Issiq telefon. joyimiz. To'g'ri aka. Telefon nomeringiz aka? 93lik 93lik 722 722 0700. 07 00 raqamlarga telefon qilinglar, u yog'ini gaplashib olsangiz bo'ladi. Qayerdan siz aka? Urgutdanman. Urgutdan ekanlar. Urgutliklar bitta aloqaga chiqinglar akamizga. Charchamang aka. Mayli. Xo'p, mayli akajon. Mayli, sog' bo'ling. Ko'ramiz do'stlar, bu keyinchalik keyingi mashinalarni. Xo'p, birin-ketin. Kimdan ekan mashinacha? Akalar. Qulflab ketkazilgan ekan mashinacha. Egasi yo'q чё-то. Bilasan. Xo'p, ko'ramiz keyingi mashinalar. Sizlardanmi akalar? Nechi pul ekan aka? Bitta ko'rsa maylimi? Shef? 2800 aka so'rayapman. 2800. Yil nechi ekan? 2007 aka. 2007, 2800 dollar so'rabdilar. Xo'p, balon aka почти yangi ekan. Hozir yurgan. Ichi lyuks ha yo aka? Пол люкс ha? 174 mingdan ziyod пробег. Mafon bor. Yurgani o'zidanmi aka? O'ziniki aka, halol. Halol ha? Gap yo'q ekan aka. Salonga xarajat qilmaysizlar, xudo xohlasa. Краска qanday? Краска. 30% aka. Удар lari yo'q mashina. Удар yo'q, ha, xudo xohlasa. Удар lari yo'q. 30% краска si bor. Xo'p, propan gaz, gidravlika ko'rasizlarmi, do'stlar? Motor ходовой коробка hammasi zo'r, ha? Zo'r aka. Zo'r, ha? Motorlari yangi terilgan aka. Motor yangi terilgan. Ходовой полный yangi terilgan ekan. Bir ikkita ko'rasizlar, shunaqa joylari bor, qirilgan. Shunaqa joylari bor ekan bu tomonda. Nima qiladigan joylari bor-da. Ha. Vakuum bilan ketadi, ha, o'sha narsa aka. Do'stlar, ko'rasizlar? Xo'p, orqasiga parda tortilib Telefondan qachon qa? ko'rasizlar? Hozir telefondan Orqasi butun tabletga qo'yilgan. Xo'p, juda ajoyib holatda ekan. Metallika qandaydir so'ngchi. Xo'p, necha pul so'rabsiz aka mashinaga? 2800. Bo'lishi qancha aka? Kelishtirib aytaylik. 2600, 2550 larga. Agar железный oladigan bo'lsa 2,5 ga beraman aka. 2,5. Texpasporti necha yili? Texpasporti 2007 aka. 2007. Ha? Ko'rsatamizmi? Ha, iloj bo'lsa ko'rsatsak yaxshi. Endi ba'zilar aytadi, lekin texpasportda bo'lmaydi-da. O'sha akalar, mana ko'rasizlarmi? Mana 2007 real mashina. Xo'p. Mana aka. Aka, narxini bitta kelishtiraylik. U 2,5 dan keyin sal nimami deymanda aka? 2 bo'lmaydimi 2? Yo'q, aka. Ha? Qolgani 2,5 bo'lsa beraman. Tushaylik aka, ozmoz Bozor tushib bering. 2400 so'rabdi aka. 2300 ga beramiz deb o'yladim-da o'zi buni. Yo'q aka, 2400 so'rabdi. Ha, 400 ga berasizmi bunday? Aka, bozordan keyin chiqadi-da video. Bering, mana shu yaxshi narxlar 400. Agar bozordan qaytsa gap yo'q. Bozordan qaytsa 2400 ni sanaysizlar, olib ketinglar do'stlar. Yana kelib ko'ringlar. O'zi qayerdansiz aka? Seliskiy aka, Samarqand Seliskiy do'stlar. Shahar bo'lganimiz. Gap yo'q. Holatiga javoban olasiz aka. Baraka topadigan yaxshi narsa. Gap yo'q. Telefon nomeringiz aka? 88lik 88lik 925 925 00 51. 00 51 raqamiga срочный bog'lanamiz. U yog'ini bemalol kelishib olsangiz bo'ladi. Aka, charchamang. Xo'p, mayli. Xo'p. Mana do'stlar, Samarqand mashina bozoridagi narxlar, real narxlar.